Mamlakatimizda so'nggi yillarda konvertatsiya tizimi yengillashtirildi. Buni xorijiy valyuta ayirboshlash va chetga hamda chetdan valyuta olib kirishda bir qator cheklovlarning olib tashlangani misolida ko'rishimiz mumkin. Ammo shunday bo'lsa-da ba'zi nafsi bandalar tomonidan mo'may daromad topish istagida bu amaliyotni qonunga xilof ravishda amalga oshirilmoqda. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan olib borilgan tezkor tadbir natijasida bu turdagi jinoyatlar fosh etildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023-yil 4-sentyabrdagi 443-chi son qaroriga muvofiq, bugungi kunda mamlakatimizda jismoniy shaxslar 100 million so'm ekvivalentigacha bo'lgan miqdordagi naqd chet el valyutasini bojxona nazoratida deklaratsiya to'ldirmagan holda xorijga olib ketishlari mumkin. Shuningdek, jismoniy shaxslarga 100 million so'm ekvivalentidan ortiq miqdordagi naqd chet el valyutasini amaldagi qonunchilik talablariga muvofiq mamlakatimizdan tashqariga bojxona nazorati qoidalariga rioya etgan holda bojxona yuk deklaratsiyasida qayd etib, olib chiqib ketishlariga ruxsat etiladi. Ammo o'rnatilgan tartiblarga bo'ysunmasdan chet el valyutasini noqonuniy ravishda xorijga olib chiqish holatlari uchrab turganligi ham aynan haqiqat. Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Toshkent shahri, Andijon va Namangan viloyatlaridagi yirik savdogar va tadbirkorlarning juda ko'p miqdordagi xorijiy valyutalarini aylanma yo'llar orqali Qirg'iz Respublikasiga o'tkazish bilan shug'ullanib kelgan jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Xususan Andijon shahrida yashovchi 1998 va 2002 yillarda tug'ilgan ikki nafar shaxs joriy yilning may oyida Toshkent shahrida juda ko'p miqdordagi chet el valyutalarini qabul qilib olib, ularni jinoiy sheriklariga yetkazish uchun Farg'ona viloyati tomon yo'l olishadi. Farg'ona viloyatining Yozyovon tumani hududida ular ushbu xorijiy valyutalarni Qirg'iz Respublikasiga bojxona nazoratini chetlab o'tkazishi kerak bo'lgan. Quvasoy shahrida istiqomat qiluvchi 1999 yilda tug'ilgan fuqaro bilan uchrashgan vaqtlarida Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Ular harakatlanib kelgan Spark rusumli avtomashina xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, avtomashina salonida 4 dona qora rangli polietilen paketlarga o'ralib, skotch bilan mahkamlangan jami 590,945 AQSh dollari borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi. Shuningdek, tezkor tadbir davom ettirilib, jinoiy guruh yetakchisi bo'lgan Quvasoy shahrida yashovchi 1981 yilda tug'ilgan shaxs ham qo'lga olindi. Holat yuzasidan Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan mazkur fuqarolarga nisbatan Jinoyat kodeksining 25 orqali 182 moddasining 2 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borildi. Natijada jinoyat ishlari bo'yicha Namangan tuman sudi tomonidan ushbu shaxslarning 2 nafariga nisbatan 5 yil, qolgan 2 nafariga nisbatan esa 5 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Shuningdek, ashyoviy dalil sifatida olingan 590,945 AQSh dollari va Spark rusumli avtomashina davlat egaligiga o'tkazildi.